Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Demak, bugungi darsimiz logaritmik shakl almashtirish 2-qismini boshladik sizlar bilan. O'tgan safar 40 gacha ko'rgandik, bu safar mana 42-chi misoldan boshlaymiz. Logaritm ko'rsatkichini ko'rgan paytimizda, ya'ni tepa qismi logaritmik ko'rsatkichi cheksiz kamayuvchi geometrik progressiyani ko'rsatyapti, to'g'rimi? Faqat ishora nima qilyapti? Almashish. Demak, mana buni o'zimcha B1 deb o'yladim, buni B2 deb o'yladim, buni B3 va hokazo. Birinchi o'rinda s cheksizni topishlik uchun b1 taqsim 1 minus q degan formulamizni bilishimiz kerak. b1 bor qo'limda, lekin q'dan muammoim bor. Q'ni formulasi qanaqa edi? Q barobar b2 taqsim b1ga teng bo'ladimi? b2 nechiga teng? -1 taqsim 8ga teng, b1 ila 1 taqsim 4ga teng. 4 tepaga 8 pastga tushsa, -4 taqsim 8 bo'lib qoladimi? Bu degani -1 taqsim 2. -1 taqsim 2 ni 1 taqsim 4 ga ko'paytirsan, -1 dan 8 degan javob chiqadimi? Ha. 2 ta mana bu javobni ko'paytirsan, +1 taqsim 16 beryapti. Demak, progressiya o'xshabdi-ya. Endi q bor qo'l, mana formulaga qo'yam, barobar b1 aslida 1 taqsim 4 edi. 1 minus bilan mana bu minus plus bo'lib ketadimi? 1 taqsim 2. Natijada 2 ta bersam, 3 taqsim 2 tepada 1 taqsim 4. 4 pastga suriladi, 3 turibdi, 2 tepaga chiqadi aylandi. Natijada 1 taqsim 6 degan javob chiqadi qisqarsaga. Tushunarlimi? 1 taqsim 6 bu logaritmning ko'rsatkichidan chiqqan javob. S cheksizni javobi, tushunarli? Demak, mana bu 125 degani, 125 taqsim 1000 degani, ya'ni 10 lik asrdan qutulib oldim. Darajada logaritm tur tepa tarafida. Asosda 2, iltizosda 2 degani 1 taqsim 2 darajasi deganimi? Va mana bu ko'rsatkichdan 1 taqsim 6 degan javob chiqdimi? Barobar. Bu holatda mana 125 ga bo'ladi ikkalasi ham. Bu degani 1 taqsim 8 degan javob chiqadimi? Va logaritm mana bu 2 ning 3 taqsim 2-si degani daraja qo'shiladigan bo'lsa, chunki birinchi darajasi bor-da bunda. Va 1 taqsim 6 degan son turibdi. Yetib bordim. Va keyingi vaziyat barobar. Mana bu 8 ni 2 ning -3-si desak bo'ladimi? To'g'rimi? Va ko'paytirilgan mana bu logaritmimizni 3 taqsim 2-si logaritm oldiga tushadi faqat makrajigami? Ya'ni mana bu 3 taqsim 2 oldiga tushadi. Bu 6 ni -1-si degani, to'g'rimi? -1 oldiga tushadi, tushunarli? Logaritm turibdi joyida, 2 yu 6 ham turibdi. Yetib bordim. Xo'p. Mana bu 2 ta minusni plus bo'lib ketadi. 2 tepaga aylantirsa 3 ta qisqarib ketadi, to'g'rimi? 2 ning kvadrati logaritm 2 asos ko'ra 6 qolib ketdimi? Savol. Mana bu ikkalasini joylashtirsam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Natijada 6 tushadi, kvadrat turibdi, logaritm 2 yu 2. Bu 1 ni beradimi bizga? 6 ning kvadrati 36 degan natija. Tushunarlimi? Xo'p, keyingi savol. 43-chi savolga e'tibor beringlar. 43 da hisoblang degan bo'ldi. Iloji boricha harakat qilishingiz, mana bu narsalarni eng mayda asos ko'rsatkichga o'xshatishga. Nima degan? Mana bu 256 bilamizki, bu 16 ning kvadrati. 16 ni yana maydalasam, bu aslida 2 ning 4-si. To'g'ridan to'g'ri 2 ning 7-chi darajasi desam bo'ladimi? 2 ning 8-chi darajasi desam bo'ladimi? 8-chisi. U narsa variant kelmaydi menga deysizlar-ku, siz nima qilasizlar, qaranglar. Logaritm asosda 3 turibdi. 16 ni kvadrat deyishni bilasiz, to'g'rimi? Hech bo'lmasa. Ko'paytirilgan logaritm 2 asos ko'ra 3 ning -4-chisi deyishni bilasizmi? Ha. Pastga tushdik. Logaritm 5 asos ko'ra 16 ni 2 ning -4-chisi deganimi? Buni ko'rsatkichda o'tib bo'lganmi sizlar oldingi mavzuda? Ya'ni 1 taqsim 16 ni ko'rsak, 2 ni -4-chisi deyish, to'g'rimi? Xo'sh, shunaqa narsa ko'paytirilgan logaritm. Mana bu asos 4 ni maydalasa bo'ladimi, bo'lmaydimi? 2 ning kvadrati 125 5 ning kubi. Hammasi maydalandi iloji boricha. Mana bu 2 ning 4-chisi 16. 4-chisi bilan mana bu kvadrat 8 bo'lib ketadimi? 8 oldinga tushdi. Logaritm 3 asos ko'ra 2 ko'paytiruv. Mana minus 4 oldinga tushdi. Ko'paytiruv logaritm 2 asos ko'ra 3. Pastga tushdik. 4 oldinga tushdi. Minus 4. Logaritm 5 asos ko'ra 2 ko'paygan. Mana bu 3 oldinga tushdi. Va mana bu 2 ham oldinga tushdi. Mahrajiga. Tushunarli? Logaritm 2 yu 5. 2 yu 5. 2 yu 5 ikkita bir qilib mana qaranglar. 5 yu 2 2 yu 5. Mana ikkalasi ko'paytirsa agar birni bersin bilamiz. Mana buni bir bo'lib ketdi. Tushunarlimi? Xo'p. 3 yu 2 2 yu 3 bilan mana bilan bir bo'lib ketdimi? Ha. Tushunarlimi? Nima qoldi? Faqat sonlar qoldi.
2'de minus 4 kız kanadı mı? Ha. Ne yapalım hayırlı? 8 daxsın, 3 daxsın 2. Bu tepe gelen çıksa 16 daxsın 3 diyen cevap çıkar. Yani 5 bütün 1 daxsın 3 diyen aralış kese götüp koyasın. Çünkü öyle yetibardım ilaç bu açma aynı nereye gelirmiş. Şuna kısayla demek ıxçamlarla doğrularla o kadar cevap çıkar ki. Hop, kengi sağolumuzda. Kengi sağolda yeter yaptı ki. Hoş. Kaç sağolayın? 48'in sağol. Asos karayla. 2 asos skorator, 4 asos skorator. Kengisi 8 asos skorator, 16 yani. Logarifminin asası 2'nin derecesi boyunca artı böyle. 2, 4, 8, 16, 32, 64 ve ahır 1 ziyan 8 geçkiyim. Yazı batır gelmem yok. Lekin kor 8 bir arada asos gelmedi. Ne mi var yani var? Şu hal etti. Anlıyor musun? Kesin. Aşmet progresiyeyi. Aşmet progresiyeyi. Doğru ne doğru koyarsın. Ama sen doğru değil ki, kvadrat edip aldın geçiyor. Eh, üyemiş bu bir tane kopya gibi. Logarifmin asosları farklı, lekin ko'rsak kichi bir xil. Hammasi o'g'ir bo'lsa kerak bo'ladi. Mana deysiz, to'ppa-to'p. Hammasini o'g'irsam agar, asos to'rli bo'lib qoladimi? Va tepa-teng bo'lib qoladi, to'g'rimi? Qaranglar, barobar. E'tiborli bo'lib turinglar. Logarifm to'rasi skorat 2 deb olsam bo'ladimi? Mana buni. Alishtirsam joyini, bir taqsimni o'qitilaman kasridan. Plus mana buni. Kasrdan qutulaman desam, logarifm to'ru 4 olsam bo'ladimi? Qo'shilgan, keyingisi logarifmdan keladigan son. To'ru 2, 4, 8 o'p ketyaptimi? Plus va hokazo logarifm 2 to'rasi skora 128 o'qiyaptim. Yetib bordim-ku. Hammasi to'rli bo'ldi. Ikkinchi masala. Mana bu narsa asoslar bir xil, qo'shilgan ko'p. Toshmaydi. Mana bu asos 4, 4, 4 qo'shilsa logarifm nima qiladi? Ko'paytiriladi. Bu degan logarifm. To'rasi skora 2, 4, 8, 16 va hokazo 128 gacha kelamanmi? Bu degani logarifm to'rasi skora mana bular progressiyami? Qaranglar. 2 ning birinchi sorim 2 ning kvadrati, 2 ning kubi va hokazo 2 nechinchisiga keladi? 7-tinchisiga keladimi? Ha. Asos 2 2 ko'paytirish daraja nima qilinadi? Qo'shiladi. Xo'p, mana bu qiyos ketaman davomini. Ko'ryaptim. Xo'p, logarifm to'rasi skora 2-ning 13-chi. Darajalar nima qo'shilar ekan? 2 turibdi joyida. Progressiya beradi. 1 2 va hokazo 7 gacha keladimi? 1 ga 7 ni qo'shaman. 8 va 12 ga bo'laman. 4. 4 ni ko'paytiraman 7 ga 28 ekan, tushunarli? Ya'ni arifmetik progressiya. Boshiga oxirini qo'shdim. Va nima qilardim? 2 ga bo'lardim va hadlar sonini ko'paytirardimmi? O tushunaman narsa. Nechi chiqar ekan? Logarifm 4 2 28 dimmi? Hop, qo'shsam 8 8 yarim. 4 4 kere 7 28 4. 28. Hop, mana bu 2 ning kvadratimi? Ha. 2 ning kvadrati va 28 dan oldingi 3 desa bo'ladimi? Bo'ladi. 28 va 2 oldingi 3 ni mana bu logarifm 2 2 ni 1 ni beradimi bizga? 28 2 ga bo'lsam 14 degan natijani olasiz, tushundinglar-ya? Demak, mana bu misolning davomi aslida bu. Sanay qoldi. Yetib bordim yo'q? Savol bor? Yaxshi yozib olamiz. Demak, 58 savolga to'g'ri beringlar. Bu savolni aytayaptiki, quyidagi ifodalardan, ya'ni quyidagi variantlardan qaysilari eng katta bo'ladi? Eng katta desa, masalan, mana bu x ning javobi qanaqadir, misol uchun 2 degan javob chiqsa, masalan-da, 2 degan son chiqsa. X 2 ga teng. 2 ning kvadrat 4, kubi 8. Endi bular maydalashib ketadi, bilamiz. Demak, eng kattasi x ning kubi bo'ladi, ayta olaman, to'g'rimi? Agar x 1 dan kattaroq son bo'lsa, agar hisob kitobim. Eng kattasi x kub bo'lishi aniq. Agar u 0 u 1 oralig'ida bo'lsa, agar kub ildizi eng katta bo'ladi. Tushunarli, ikki xil vaziyat bor hozir. Yoki tsi yoki yerligi aniqda hozirgi vaziyatda. Ya'ni eng katta daraja sifati eng kattasi yoki darajasi eng kichkinasi katta bo'ladi. Ikkita variant bor. Oradagilar hech qachon da'vogarlik qila olmaydi. Tushuntira oldimmi? Demak, mana buni taxminan hisob-kitob qilishim kerak, chunki na 5 ni na 11 ni aniq bir son shaklda ajratib bo'lmaydi hozir. Shuning uchun bu tub sonlar bo'ladi. Endi mana 5 ni 2 ga o'xshatish iloji bormi? Logarifm taxminan 2 ning 2 yu 2 ni desam bo'ladimi? Rozimisizlar? Bo'ladi. Yetib bordimmi? Mana bu 2 turibdi joyida. Shuning 2 dan kattada 5 ta kvadratidan. Plus logarifm 11 ni 3 ning qanaqadir 3 u 3-chisi desam bo'ladimi? Masalan.
Çünkü 3'ün 2 kvadrat 9'a yeteyim bu da. Yani 11 değil 3'ün 2'si, 3'ün 1'incisi de. Şuna ha? 2 3 şey. Özür özür. 3 3 var. Özür 2 3. Yeti vardı mı? Ha, mana bu nersa? 3 dörtlü ve mana bu 2 2 aldığın üçü deyim bolsa, mahrec geçirelim. 1 taqsim 2 2 bo'lib qo'shilgan. 1 taqsim 2 3 bo'lib oldingi uchadim. Bular 1 bo'lib ketadi. E'tibor beringlar. Mana bular 2 2 lar 1 lar beradi bizga. 3 3 asosiy bular 1 ni beradi. E'tibor beringlar. Agar shular 1 taqsim 2 bo'lganida agar 0.5 degan javob chiqardi. Mahrec ozgina kattaroq bo'ldi. 0.5 dan pastroq sonmi shunda? Masalan 0 masalan 0.5 dan pastroq 0.490 0 0.49 san bo'ladi masalan endi bu shunchaki tushunarli 0.5 dan maydaroq son. Endi mana bu 0 mana 1/2 bo'lganda agar bu ham 0.5 bo'lar, lekin mahraj 2 emas 1/2 3 mi? Undan kattaroqmi? Mahraj kattalashsa javob maydalashishi kerakmi? Bu degani 0.5imiz o'z-o'zidan 0.49 ya'ni qanaqa 0.48 mi qanaqadir. Asosiysi nima? Asosiysi 0.90 nechchi gram degan son chiqyapti. 1ga yetib bormaydi demoqchiman-da, tushundingmi? 1ga yetib bormagan son bu degani o'z-o'zidan y javob bo'ladi. Chunki asos 0 1 oralig'ida. Qanaqa qilib desa qaranglar, 0 1 orasidagi son tanlaymiz, masalan qaranglar. 0 1 orasida misol uchun 0.64 tanlaymiz, tushunarli bo'lishi uchun. 0.64 degan son bor-a? 0.64 emas, mana 1/64 deng. 1/64 degan son 0 1 orasidagi sonmi bu aslida? Birdan kichkina, to'g'rimi? To'g'ri kasr bu. Endi mana bundan oddiy illiz chiqarmoqchi bo'lsam agar 1/8 degan javob chiqaradimi? Bundan agar ko'p illiz chiqarmoqchi bo'lsam agar nimani ko'p olmishdir? 2ni. 4ni. 1/4. Savol qaysi bir kattaroq? 1/4. Chunki mahraji kichigi kattaroq bo'ladimi? Bu kattaroq bo'lib qoladi. Ha, bu degani 0 1 oralig'idagi son bo'lsa agar ko'p illizdan kattaroq javob chiqadi. Chunki uni mahraji kichiklashyapti. Tushunarli? Agar 64 bo'lganda o'zim bilardim, eng kattasi mana bu ko'plab ketadi dedim. Demak 0 1 orasi bo'lgan, orasida bo'lgan paytda daraja maydaroq bo'lganligi yaxshi edi. Ildizning darajasi 1/3, 1/4 bo'lsa kichiklar kattalashib ketadi qiymatlarimiz. Tushunarli? Agar 1 bo'lgandachi? 1 bo'lganda barchasi teng bo'lib qoladi bu. Xo'p, 65-chi savol. Demak javobimiz E javob bo'ldi hozirga qadar. Xo'p, 65 da aytayapti. LG5 0.7 bo'lsa LG5 10 nechiga teng bo'ladi? Nima variant bor? Anonda 2 kere 5 varsa 10'da maydala. Ya, qiynalib ketasizlar. Baraka topdi. Nima qilish kerak? Log 5. Mana bu narsani, mana bu asosda 10 bor, LG degan. Shu narsani qanday qilsam bo'lmaydimi, qaranglar. Shu turishi, yoki mana bu narsani. Mana 1 taqsim logaritm 10 u 5 olsam bo'ladi mana bu narsani. Logaritm 10 degan aslida 1 taqsim LG 5 degan aslida bu. Ya'ni asosda 10 bor degani buni LG deb olsam bo'ladi, to'g'rimi? Savol, mana bu ikkalasi bir-biriga teng narsami? O'rniga 0 e'tirof qilib qo'ysam bo'ldi ekanmi? Yetib bordimi? 1 taqsim 7 yu 10 aylanib chiqsa agar 10 taqsim 7, ya'ni 1/3 taqsim 7 degan javob chiqadi. Tushunarli? Tushunaman. Yaxshi, mana chamo bo'lmasa, oddiyini turib oldik. Xo'p, 66-chi savolda ildizli misol ketdi. Bir narsa aniqki, mana bu narsalarni asoslarini bir xil qolsam bo'ladi, uchli qilib. E'tiborda? Endi 3 ni minus birinchisi degani mana bu narsa. Minus birinchi daraja oldinga tushishi mumkinmi? Ha. Mumkin. Bu degani minus logaritm 3 asosga ko'ra ildiz ostida 3 taqsim, xo'p, mana bu narsa 7 plus 2 ildiz ostida 10 degan narsani beradi. E'tibordim? Mana bu narsa. Ildiz ostida 3 degani 3ning 1/2 deganimi? 1/2 oldinga tushsa mahrajga tushadimi? 1/2 oldinga tushdi, 3ning darajasi 1/2 va 3 turibdi logaritmda. Ko'rsatkichida 1/ ildiz ostida 5 qo'shilgan ildiz ostida 2 turibdi. Yetib bordimi? Ha, bo'ldi. Savol, mana bu aylanma tepaga chiqa oladimi? Ha, chiqa oladi. Bu degani barobar logaritm 3 asosga ko'ra hozir bunday qilaman. E'tiborli tur, yaxshilar. Mana bu ikki oldinga chiqadi-ku. 2 mana bu darajaga chiqsa bo'ladi, to'g'rimi? Logaritm 3 asosga ko'ra 1/ ildiz ostida 5 qo'shilgan ildiz ostida 2 ning umumiy kvadrati bo'lgan desam, mana oldinga tushib qaytarib beradi endi o'zini. Va mana bu minusni ham bu yerga qo'yib qo'ydim.
Minus logaritm 3 asta skora ildiz ostida 3 taqsim 7 plus 2 ildiz ostida 10 mi? Xo'p, mana buni kvadratini ochsam hozir a plus b ni qo's kvadrati mi? Ochadigan bo'lsam agar logaritm 3 asta skora buni kvadrati 5 qo'shib 2 kabi deymiz. Xo'p, 1 mana 5 qo'shilgan 2 a imiz ildiz ostida 5 b imiz ildiz ostida 2 mi? Va oxirida b ning kvadrati 2 ni beradi bizga. Minus logaritm 3 asta skora. Mana bu narsa ildiz ostida 3 turib tursin joyida. Mayli, hozircha. Taqsim 7 plus 2 ildiz ostida 10 mi? Yetib bordimi? Qaranglar. Mana bu 7 mi? Va 2 ildiz ostida 10 mi? Mana ikkalasi bir xil bo'lib qoldi, qaranglar. Savol. Asoslar bir xil bo'lsa va ular ayrilsa nima qilinadi? Bo'ldi. Bo'ladimi? Logaritm 3 asta skora. Buni ko'rsatkichi 1 taqsim 7 plus 2 ildiz ostida 10 degan ekan, shunaqami? Shunaqami? Endi ko'payt, mana bu narsa bo'lib bo'lishi kerak-da. Shuni ko'paytirish qilib turib, aylantirib olsam bo'ladimi? Bo'ladi. 7 plus 2 ildiz ostida 10 taqsim ildiz ostida 3 deb olsam bo'ladimi? Bo'ladi, shuna qilsak. Endi mana bu kelasi nima qiladi? Qisqaradi. Nima qoldi? Logaritm 3 asta skora 1 taqsim ildiz ostida 3 qolib ketdim. Yetib bordimi? Bu nima qilsak bo'ladi? Nima qilamiz, Sherzod? Minus boramizda. Hop. Ikkalani o'tkizdi, bir taqsim ikkingiz. Ha, yashil logaritm 3 asta skora. Mana bu narsani. Shuning minus 1 taqsim 2. Shuning minus 1 taqsim 2 qildik. Oddiy 1 taqsim 2 qilsam ildizni beradi. Minus degani kasrdan qutulish, to'g'rimi? Bu oldinga tushadigan bo'lsa, agar minus 1 taqsim 2 degan javob chiqadi, chunki 3 3 bizga 1 ni beradi. Tushunarli? Tushunarli. Demak, shunaqa ishlab ketdi. Hammasi yetib bordimi? Mish qiyinlarimiz. Savol yo'q. Yaxshi yozib olamiz. Demak, 68, 69, 70-chi ketmagacha savollarimiz bir-biriga o'xshash, lekin har xil tipda ishlaymiz hozir. Qarab turinglar, hozir oxirida bitta yo'nalishni ushlab ko'ramiz, tushunarli? Bitta qolib yasab ko'ramiz. Xo'p, aytayapti. 2 ning n barobar 5 ga teng. Mana shu LJ 2 ni n orqali bog'lab ber. Nima degani? Qo'lingda 5 so'mlik pullar bor, shuni 10 mingtalik qilib ber degandek gapdi. Yoki 10 mingtalik pulni 500 talik qilib ber degandek. Maydalab turib, to'g'rimi? Endi maydalash. Ya'ni o'sha 10 mingni beradi baribir. Xuddi 10 ta 10 ming, 10 ta 1000 so'mlik pulimiz bitta 10 mingni beradi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa narsa. Ya'ni shaklni o'zgartirishimiz kerak n orqali bog'lab. Mana bu narsani har doim bilib qo'yinglar, kaltasi beramiz sizlarga. Katta narsa maydalashtiramiz deb qayta-qayta gapirayapman. Aslida mana bu so'ragan savolni logaritm asosida 10 mana bu ikkisi bor degan, shunaqami? Endi mana bu asos 10 ku. Shuni maydalashtirishga harakat qilaman. Bu narsani 1 taqsim logaritm 2 asos skora 10 deb olsam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Mana bu narsani 5 kerak ketsam bo'ladimi? 1 taqsim logaritm 2 kerak, mana 5 kerak, to'g'rimi? Yetib bordimi yo'q? Bu narsa barobar 1 taqsim ko'paytma oldin yig'inda bo'lib turganmi? Ha. Logaritm 2 u 5 qo'shilgan logaritm 2 u 2 bo'lgan bu narsasi. 2 u 5 savol, mana bu 5 nimaga teng? 5 imiz. 2 ni n-siga olib kelib qo'ysam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. 1 taqsim logaritm 2 5 o'rniga 2 ni n-siga kirib keldi. Qo'shilgan mana bu nimaga teng? 1 ga teng. Mana bu n oldinga tushadigan bo'lsa agar 2 2 ni 1 bo'lib ketadimi? Ha. 1 taqsim n plus 1 ga teng bo'lgan ekan. Mana bu so'ralgan savol. Tushundingizmi? Tushundim. Ya'ni berilgan asosni 10 talikni maydalab 2 lik qildim. Nega unaqa qilyapsiz o'zi deydigan bo'lsa, mana bu 10 ni maydalab ajratish oson. Ya'ni 2 ga o'xshatish mumkin, tushunarli? Tushunarli. E'tibormi? Yaxshi. Xo'p. Mana bu holatda aynan 5 ni ishlatish uchun shu ishni ham qildik, ikkinchi masala. Xo'p, keyingi savolga qaraylik. 69 da. Mana bu holatda iloji boricha maydalanglar deb kelishyapman, sizlar bilanmi? Iloji boricha maydalaymiz. Mana bu narsani, so'ralgan narsani maydalashimiz mumkin. Ya'ni 2 ning kvadrati va 5 ning kubi. Logaritm. Mana bu narsa 2 ning kvadrati, 5 ning kubi va a ga teng. 3 oldinga tushdi, 2 oldinga tushdi. Natijada logaritm 2 u 5 mana bu 3 oldinda 2 chiqadi. A turibdi joyida. Ha. 2 ni bu yoqqa proporsiyalasam 2 ta a-mi? 3 ni bu yoqqa bo'lib olsam bo'ladimi keyin? Logaritm 2 asta skora 5 ni 3 ta uzr 2 ta a taqsim 3 ko'rinishda ifodalab oldim. Bu degani logaritm 2 u 5 eng mayda sonni maydalab oldim. Boshqa u qanaqadir darajaga yoki ajraladigan karakaraga ajralmaydi, tushunarli? Eng taqalgan joyi shu. Endi
Sorunca savunluya kaytama. Bunu A orkali bağla vergin de. Bana bunlar sana. Asası ikilik bu kalı gördün ama. Şu misalı benim asasını ikilik kısım buladım. Karayla. Logarifim. Yangi logarifim götürüp var. İki asası skoru. 64. Taksımın logarifim. İki asası skoru 10 da olsam buladım. Bana bir yılca 10 degen asası da bu. Yangi iki asaslıyı kaldım. Çünkü bana bir takalgen misalım iki asaslıydı. En yakın. Şimdi mucizeleştireyim ben. Bana bu logarifim. İki asası skoru 64. İkinin 6'ncısı diyelim. 6 aldım. 3 hakkı var. Logarifim. Bana bu neresen? İkinin yanı boyun yokuşar. 2 koşul logarifim 205 doğrusan buladım. Yani 2 kere 5 ile acilettim. Çünkü inan. Şimdi bu neresen mi getirin? 1 getirin. Bu neresen mi getirin? 2 de A. Taksın 3 kalelim. Mayda takalıyken neresi yap kilodur. Orada yap kilodur. Koş ilacı koyar. Çünkü inan. Bu neresen mi getirin? 6 getirin. Bana getirin. 6 aldı 3'e. Çünkü inanlı. Logarifim yok ki. Bu. Misalsan tersine koş gel. 3 de bir akıl versene gel. 3 koşulgen 2 de A. Tepeye 3 aynen çıkartıyor musa 18 diye neticene orası da. Sonra gelse o şun yeti. Yeti pardon. Kaide kanı kapıya. Kaide. İlacı var için kolin nimele bulsa şunu maydalaştırı var. Yani A'nı sonra gelirken. Sonra liye A'nı. Tor. Bir zikere 5 tane. Kana kadar sonun derecesi ötkezişi mümkün. Ötkezi ötkezi takap en maydalaştırı geçip ki oldu. Ve sonra liye savunluyum. Şuna hangi maydaladım ki. En mayda logaritmi asası ki maslaştırıp açıp gittim. O şuna yenge logaritmi ise oldu. Çünkü bana bir şekilde götü oldu. Bu misalda, en misal başka çarok. Çünkü bana verilgen A, bunge okşar, beraber sonunda dereceler emez. Bir zikere 5 ki okşar, bana 40 doğru da bu muydu? Şunu anlayayım mı? Ne kısa bu? 5 doğru. Topa doğru. Yani bana bu sorarken misalını bir kop kıralım içeri. Şunu anlayayım. Yetibar mı yapın? Bana sorarken narsasını yenge logaritmi götüşüm gerek bu. Logarifim asosini 5u 40 deyman. Logarifim asosini 5u 50 deysan rozimisizlar? Ya'ni mana bu 5 ga o'xshatyapman. Eng mayda asosga o'xshatyapman. Tushunarlimi? Endi ochadigan bo'lsam agar, mana bu 40 degani 8 kere 5 deganimi? Bu degani 8 kere 5 degani oldin yig'inda o'lib turganmi? 5u 5 qo'shilgan logarifim 5u 8 rozimisizlar? Rozim. Asos bir xil 5. Koşul yaptı, korsatçı kopyatörleri kaytarı beri yaptı beni. Ya. Bu yüzden bana bunarsa logarifim 5u. Bana bunarsa 25 kere 2 diyene mi? Yani 25 kere logarifim 5u 2. Şunu anlayayım. Kimdir 5 kere 10 kılardı maşını değil. Doğru 5 kere 10 hata olmaz. Lekin 10'u yine verdiysen 2 kere 5'ti. Şunu anlayayım. İş kopyat. Hop. Bana bu konuda burada verelim mi? Bana bunarsa plus logarifim en maydası geç takıyımız. 5. 2'nin kubu diyene mi? Paske düştüm. Logarifim 5. Yine 5. 5'in kvadratı mı? Ha. Koşuluyen logarifim. Yine 5'u 2 getip geldik. Yetip aldım. Hop. Bana bir turp dicaydı. Koşuluyen 3 alınca düşüşü mümkün. Doğru mu? 3 logarifim. Asası da 5'u 2 taksın. Bana bir 2 alınca düşüşü mümkün. Ve bana bir bir roket et. Doğru mu? Doğru. 2 düştü. Koşuluyen logarifim 5'u 2. Sağ olasın dedi. Oysa şu logaritm 5 kim topu ver, bağla ver de geldim. Bana şu misal ne getireyim hazır? Bana bunu getireyim. Kendi şimdi kanatadır. X tıp duruyor böyle değil mi? Sonra gel, nasıl kanatadır X diyen cevap çıktı misal için de. X. Demek A, beraber belgeyle şıkırtı alalım, sudura bilmesi diye için. Böyle koşulurken üniversiteme getireyim. 3'te X'i koyalım mı? Pasta, 2 koşulurken X ne olsa mı? Bizaga x kerak çünkü mana bu misol topishim kerak hozirda. A orqali bog'lashim kerak. Proporsiya qilish kerakmi buni hozir? Proporsiya qiladigan bo'lsak, 2a qo'shilgan ax barobar 1 plus 3t x mi? X kerak bo'lsa x ga chapga yig'ilish kerakmi? Ax minus 3t x barobar 1 minus 2t a bo'ldi. Bu yoqqa o'tdim. X ni olib chiqib ketsam a minus 3 barobar 1 minus 2t a mi? Pastga bo'lsam bu degani x barobar 1 minus 2 ta a taqsim a minus 3 degan javob chiqar ekan. Tushundinglarmi? X aslida mana bunga teng. Demak so'ragan narsasini a orqali bog'lab berdim. Misollar uchun umumiy xulosa. Berilgan ko'rsatkich va asosni iloji boricha maydalashtirasan, lekin nimaga nisbatan desa, eng mayda asosga nisbatan. 5 ku bitta. Sen 5 li qilasan. Xo'p, mana bunda unaqa qilmadik-ku deydi. Sen ona kıma değil. Lekin bana bunlarını maydala. Bana bu 10 turu doğru mu? 4 turu.
Agar berilgan asos va ko'rsatkichlar biror bir sonni daraja ko'rsatkichi bo'ladigan bo'lsa, senga yaxshi vaqting bu. Ya'ni maydalashtirib, eng ixchamiga chop kelib olasan. Mana o'sha ikkilik. Bu degani mana shu ikkilikka o'xshatish kerak degan. Tushundinglar-ya? Mana shu berilgan savol ikkilikka o'xshab chiqdi. Buni ham xuddi shu ish qilaman. Eng maydasi 5, boshqa maydalar bo'lmaydi. 5 ga o'xshatdim buni ham. Shablon shunaqa bo'yapti, tushunarli holat bu shular. Savol yo'q, e'tiborda. Yaxshi yozib olamiz. 73 savolga e'tibor beraylik. 73 da yana xuddi shu boyagi ko'rinish. Mana buni aloqali bog'lab ber deyapti. Sizlarga savol to'g'ridan to'g'ri. Mana buni biror bir son darajasi qilish mumkinmi yo'qmi? Hozircha to'g'ri to'g'ri maydalash iloji yo'q. Qanaqadir 75 5 kub yoki 5 kvadrat deganimiz, to'g'rimi? Foydasi yo'q. Demak, mana bu so'ralgan narsani yana maydalash iloji bormi? Yo'q. Bu degani eng mayda asos 5ligini ushlab bo'ldimmi? Bu degani o'xshatish kerak hammasini nimaga? 5 asoslikka. Ya'ni yangi logaritm o'tgan paytimda 5lik bo'lish kerak. Mana bu narsani logaritm asosda 5 u 45 taqsim logaritm asosda 5 u 75. Ya'ni ikkita logaritm bo'linsa, asoslari bir xil bo'lsa, tashlab yuborib, yangi logaritm mana bu ko'rinishga o'tsa bo'ladi. Tushunarli? Yana qaytarib beradi baribir. Bu degani endi sekin-sekin maydalashtirib, maydalashganda ham mana bu narsani 9 kere 5 desam bo'ladimi? 9 kere 5 degan sirasi o'zini aqlingizga yetsin. Kara-kara aytayapman, yig'ini o'tkazib ketish kerak sirasi. Sudralib yurmaydi. 9 kere 5 ya'ni 5 qo'shilgan logaritm 5 u 9 ni kare 3 kvadrat deb bordim. E'tibordim yo'q. 9 ni. Mana bu narsani logaritm mana bu narsa 25 kere 3 deganimi? 5 25 degani 5 ning kvadrati qo'shilgan logaritm 5 ga mana 3 bo'ladi shundaymi? Shunaqa ish qilyapmiz, tezlashtiryapmiz ishimiz, tezroq chiqish uchun javob. Sudrab yurmaslik uchun. Mana bu narsa tepasi 1 ga teng qo'shilgan. Bu oldinga tushsa 2 ta logaritm 5 u 3 bo'lib qoladimi? Taqsim. Mana bu narsa ikkisi oldinga tushishi mumkinmi? 2 tushdi. 1 bo'lib ketadi mana bu joy. Qo'shilgan logaritm 5 u 3. Yetib bordimmi yo'q? Savol so'ralgan narsa mana bo'lmidi? Shuni qanaqadir x ga tenglashtirib tursam bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bu degan o'rniga boyunga o'xshab x solib qo'ysam bo'ladimi? A barobar 1 qo'shilgan nimaga teng? 2 ta x taqsim 2 qo'shilgan x. Bizga nima kerak? Yana x kerak. X topishimiz kerak. Proporsiya qilsam yana xuddi shunga o'xshab boyunga 2 ta a qo'shilgan a x barobar 1 plus 2 ta x. X lar yig'ami? A x minus 2 ta x barobar 1 minus 2 ta a bo'lib qolib, a ni buyoqqa olib o'tsam. X olib chiqib ketsam, a minus 2, 1 minus 2 ta a. Bu degan x barobar 1 minus 2 a bo'lingan a minus 2 ko'rinishda bo'lgan. Tushunarli? Tajriba ortayapti, sen tushunyapsan nima o'tganing. Ana bitta misolni qolib ketmanglar-da, ko'proq misol ko'ringlar deb. Xo'p, 74-dan savolga e'tibor beringlar. 74 da mana buni hisoblang deyapti. Ya'ni a qalay hisoblang, nima chiqadi javobi deb. Avval so'ragan narsasini hisoblamoqchiman. Asos bir xilmi? Ha. Ayrilib tursa ko'rsatkich nima qilinadi? Bo'linadi. Bo'linadi. To'rni bo'lam 2 ga. Logaritm asosga ko'ra 2 yetib bordimi? Aslida shuni so'ragan ekan. Buni boshqa maydalar bo'lmaydi. Lekin berilgan shartni maydalash iloji bormi? Bor. 256 ga nima o'xshatsa bo'ladi? 2 ni 8 ga. Yashaydi. Shu aqlga kelmasa nima qildi? 16 ning kvadrati deb turaman. 16 ni 2/4 deyman. To'g'ri bilan 2 ni ko'paytir 8 beradi yana qaytarib. Tushunarli? Bo'ldi. Bu degani mana bu so'ralgan shart aslida logaritm asosda a turibdi. 2 ning nechinchisi? 8. 8-inchisi barobar 2 butun, to'g'rimi? Mana bu 8 oldinga tushishi mumkinmi? Mumkin. Bu degani 8 oldinga tushsa logaritm a 2 8 tushib bu yoqqa bo'lishib o'tsa bilan o'ng tarafga. Ha. 2 u 4 bo'lingan 8 bo'lib qoladimi? Savol. So'ragan narsasi o'zi shumidi? Shu. To'g'ri to'g'ri topib qo'yyapmizmi qarayli? 2 4 8 bo'lsa 0 3 degan javob chiqadimi? Ha. Mana o'sha javob. Yetib bordim. Demak, ixchamlab oldim. Mana bu ko'rinish bo'lgan ekan. Berilgan shartni uni ham ixchamladim va to'g'ridan to'g'ri savolga yetib bordim. Tushunarli? O'zi kalit bitta narsa bo'yapti qarayli. Ya'ni ko'rgan narsa maydalashtirib tashlasam-chi, nimagadir borasida oxir. Tushunarli? Bilmagan bola ham-chi, iloji boricha maydalab ko'rish kerak ekan-da. Bir natija bo'ladi oxirida. Xudo xolisi. Xo'p. Keyingi savol 78 da aytayaptiki, xo'p, mana shu son mana bu sondan qanchaga ko'p? Mana bu son bundan qancha ko'p deyapti. Qayerdan bilsak ular qancha ko'pligini? Mana pulim 15 ming. Omad puli 5 ming. Mana pulim qanchaga ko'p? Ayrilgandan ko'p.
10 ming ko'pi. Qayerdan chiqyapti shu 10 ming pul? Ayirim. Mana o'zim pulimdan. Mana pulimdan ayiratman omatni pulini. Demak, ayiradigan bo'lsam, natija chiqish kerak. Shuni so'ragan ekan. Savol. Mana bu logaritmik asos ko'ra ko'rsatkich nima turibdi? Mana bu ifodami butun boshli yangi logaritm turibdi. Ko'rsatkich vazifasi. 3 4 degan son emasda u logaritm qanday? Buni asosida ikkisi bor. Ko'rsatkich mana bu narsami? Savol asoslari tepa-teng va u ayrilyapti. Nima qilinadi ko'rsatkichda? Bo'ladi. Mana bu ikkita bo'linadi bir-biriga. Logaritm ikki asosga ko'ra logaritm 2u aning 8-inchisi bo'lingan logaritm 2u a bo'lib qoldimi? Mana bu 8 oldinga tushsa, mana bu o'zini oldiga tushadimi? Logaritm mana oldiga tushadimi? O'ylamanglar, bu 8 mana bu qotib qoladi. Tushunarli butun qovusda tashqari 8 emas, tushunarli oldinga tushadi. Bu aning darajasi. Bu degani logaritm 2 asosga ko'ra mana bu 8 turibdi, logaritm 2u a taqsim logaritm 2u a mi bu? İkisi de bir xil narsa nima bo'ladi? Qisqarib ketadi. İkisi de bir xil logaritm. 8 qolami? Ha. 8 2 ning nimasi? Kubi. Kubi nima qiladi oldinga? O'sha natija 3 bo'lgan ekan, ya'ni 3 ga ko'p bo'lgan ekan. Necha marta ko'pcha nima qilardinglar boyasida? Bo'lgan bo'lar dedilar, tushunarli? Vaziyat tushunarli. Bu boshqacha vaziyat. Xo'p, ayirdik o'shancha. Qancha ko'p deganligi uchun. Xo'p, 79-chi savol juda ham chiroyli savol, ya'ni ataylab yozdim bu savolni. O'sha ildizlini ko'rsana, o'quvchi ishlagisi kelmadi, asar buzilibdi, bunday qarab keng savol o'tib ketgisi kelib qoladi. Shuning uchun qoldik shu savolga. Xo'p, mana bu kamiga o'nlik kasr asos. Kamiga ildizlar. Boya aytganimdek, iloji boricha eng mayda asosli mayda ko'rsatkichga qoladi, tushunarli? Bo'ldi. Bu degani 0.5 ni ko'rsam, bu 1/2 degan. 5/10 degan paytlarimiz o'tib ketdi. Tushundinglar? 1/2 ni 2 ni minus 1 degan paytimiz keldi. Logaritm 2 ning minus 1 asosli bo'ldi, to'g'rimi? 27 ni ko'rsam 3 ni kubi iloji boricha maydalashtirmoqchiman. Mana bu narsaga yetdim. Yetib bordim. Ha. 3 bu yoqqa tushdi, minus bu yoqqa tushdi. Bu degani logaritm 6 da minus 3 bormi? Ha. Minus 3 logaritm 2 asosga ko'ra 3 barobar a ga tengmi? Bu degani logaritm 2 asosga ko'ra 3 nimaga teng desa a taqsim 3 ga faqat minus chorasi bor. Shunaqami? Demak, berilgan shartini eng mayda taqilgan holatiga olib keldi. Ixchamlangan holat shu. So'ralgan savolni ham iloji boricha eng maydasiga to'g'rilab, chunki mana bu ildiz juda ham qalat qiladi menga hozir sudrab yurishni. O'shnadan to'g'rilab ketdik. Mana bu narsa aslida 1/6 deganimi? Ha. Bo'ldi. Mana bu narsa logaritm. Xo'p, 3 ning 1/2-si 1.5 ning 3 1/6. 6-ni yetib oldim. 2 ta daraja oldinga tushadi. Faqat bu suratga, buni esa mahrajiga. Natijada 1/6 bo'lingan 1/3 mi? Uzr. 1/2 edi, 2 ekan. 1/2. Logaritm 2. Mana bu narsa 1.5 degan, 3/2 deganmi? Xuddi shunday. Shunaqami? Chiroyli qilib to'g'rilayapti. Xo'p, bu pastga surildi, 2 tepaga chiqdi. Bu degani 1/3 degan javob qana qisqarib ketsa agar buni. Sardorga past 3 bo'lish kerak emas, vaqti. Hozir 2 qilib qo'ydingiz. Qatta. Mana bunda uzr. 3 asosli. Shuni aytib turinglar, adashib ketib qolmaylik. Xo'p, bo'ldi, to'g'ri qolgan joyi 3 bo'ldi, bu yo'q logaritm. Qaranglar, sizlarga savol. Bo'linib turib, ko'paytirilib turgansan, oldi nima bo'lib turgan? Qo'shilib turgan, bo'linib turganichi. Ayrilib turgan. Yetib bordimi? Yaxshi. Bu degani, bu degani. Logaritm 3u 3 minus logaritm 3u 2 bo'lgan ekan desam, ishonasizmi shu gapimga? Ishoninglar. Shunaqa bo'ladi, tushunarli? Ya'ni bu narsa nimaga teng? 1 ga teng. Nega qovus ochganim tushundinglar? Ha. Chunki mana buni hozir qovus yozib ketsam faqat 1/3 buniki bo'lib qolardi, qovus bo'lmaganda. Tushunarli? Bu degani 1/3 ichkarida 1 minus logaritm 3u 2. 3u 2 taqaldi uje. Mana bu 2 3 ekan asosli. Nima farqi bor? Bitta 1/3 deb qolamiz. Eshitdinglarmi? Ya'ni mana bu asos 3-ku. Menga asos 2 lik kerak. Bu 3 bilan 2 joylar ham alishdi farq qilyapti. A buni ham iloji bor alishtirishdi. Faqat nima bo'ladi? Aybi. Kasrli bo'lib qoladi. Tushundinglar-ya? Xo'p, barobar davom etib ketyapmiz. 1/3 1 minus mana bu narsa 1/ logaritm 2 u 3 desam kichkina urushmaydimi? Nega unaqa qildinglar? Tushundinglar-ya?
Xo'p, bu narsa nimaga teng edi? A taqsim minus 3 kan? 1 taqsim 3 ichkarida 1 minus 1 taqsim mana bu a taqsim minus 3 turibdimi? Minus 3 deb aylanib chiqsa ichkari plus bo'lib ketadimi? Bu degani 1 taqsim 3 ichkarida 1 qo'shilgan 3 taqsim a ko'rinishda bo'ladi, tushunarli? Ko'paytiram ichkariga. 1 taqsim 3 ko'paytirsa mana bu chiroq qisqarib ketadimi? Qo'shilgan 1 taqsim a. Javobingizda mana bu qilib qo'ygan. Yana ham bir odam qo'qtagan qilib plus a ning minus 1-chisi deb qo'yishing. Tushunarli? Ya'ni 1 taqsim a ni ham bir o'zgartirib qo'yishgan shaklini. Tushunarlimi? Mana shu tartibda qaranglar. Biror bir yangilik bo'lmadi. Faqat sal boshqacharoq joy nima bo'ldi? Shu ildizni darajaga o'tkazib oldinga olib tushish bo'ldi. O'sha maydalash ishlari va bo'lishini ko'rsam, birinchi marta ayrish qilib yozdim shu paytgacha misollarim ichida. Chunki bo'lish ketmaganim hali shu paytgacha. Tushundinglar? Savolim? Yaxshi, menimcha tushunarli bo'ldi. Yozib olamiz. Demak, 82 savolga e'tibor beringlar. Bu savolda ana endi A va B orqali bog'lash kerak. Yana misolimiz murakkablashdi. İkisi harf ishlatiladi, tushunarli? Mana bu narsani A ham B ham qatnashsin demoqchi. Endi qaraylik. İlacı var ki, maydalaştırış gereği gelişti mi? Bana bunu LG asasında 10'u var, bunu hem 10'u var. Bu 35. Bu diken 35 ile maydala bu miydi? 10 ne az maydala alınma hazır ki vaziyette. Bu diken benim alın, hemen 10 asaslık yok şetsen bu. Şunlarla, bana bunu beraber sorayken savallı logarifim. Asasında 10'u 5, logarifim. Asasında 10'u 35 de olsan bu. Doğru mu? Hop, 10'u 5 ne? Qaraylik. Hazır ki vaziyette. Mana bu 10 var mı? Yok doğru mu? Ve ikisi var. Mende 10'u 5 tuttu. Şu 5'ine şuna hangi kılayı ki neticede 2'ye katlaşsın. 2'ye aldı. Tamam da kılayım. Vallahi garifim 10'ını 10 bölüngen 2 dışı hangi gel. 5'ine kayıtları verelim. Yeter bu arada mı? Mende bu narsanda vallahi garifim 10 tuttu. Mende 7 kere 5 diken doğru mu? Doğru. 7 kere 5 lira aldım. Yeter bu arada mı yok? Bo'ldi? Xo'p. O'zi bir bundan osonroq yo'li bor, mana bundan qolsa bo'ladi. Misol uchun 70 taqsim 2 deb olsam bo'ladi, lekin farqi yo'q. E'tibordim shu vaziyat bo'lib olgan vaziyatni. Men boshqachasini o'rib ketaman xudo xolisa hozir. Xo'p, bu holatda bo'lish oldin ayrish bo'lib turganmi? Ha. Logarifm 10 u 10 minus logarifm 10 u 2 vaziyat bo'lib turganmi? Bu bo'lish aslida logarifm 10 u 70, 70 bo'ldi? 70 ve ayrılgan logarifm 10'u 2 ko'rinishda bo'lgan. Shunaqa? Bu narsa 10'u 10 degan 1'ga teng mi? 1'ga teng. Minus. Mana bu LG 2 degani mana bu logarifm 10'u 2 bilan bir xil narsami? A'ga teng. Taqsim. Mana bu 70 degani 7 kere 10 degani mi? 7 kere 10 degani logarifm 10'u 7 qo'shilgan logarifm 10'u 10 degani 7 kere 10 degani? Shunaqa. Minus 10'u 2 nima degan? A'ga teng mi? Bo'ldi. O'rni yopib kelib qo'yish qoldi, xolos. Barobar. 1 minus a. Mana bu narsa 10 u 7 nimaga teng? B ga tengmi? Plus. Uzr, mana minus a olib kelgan yoniga a, mana bu sonim esa plus 1 ga teng. Mana hammasi a orqali bog'lanib qoldi. Tushundingizmi? Endi mana bitta joyi bor-da. Shunaqangi jarayon borki, mana 5 ni yasash uchun endi har doim kara-kara emas, bo'lishni ham ishlatish kerak. Asosiy joy shu. Ko'pincha a va b orqali ikkita narsa orqali bog'layotgan jarayonni bo'lish ko'proq ishlatilinadi. Tushunarli? Mana bu vaziyatda 70 taqsim 2 qildimi? Masalan kimdir aytadi, mana buni misol uchun 7 kere 5 desa bo'lmaydimi deydi. Bo'ladi. Keling hozir mana shu misolni mana shu jarayondan turib bu tarafini yo'q deb o'ylaymanda, davom ettirib ketaman, qarab turing. Mana shu holatda. Mana bu holatda logarifm 10 ni oddiygina 10 taqsim 2 deb turaman, lekin mana buni 7 kere 5 variantini ko'rib beryapti hozir. Logarifm hop, 10, 7 kere 5 de oldum. Yeti bordum. Bana bu narsanın bo'lish oldin ayrış olup durgen. 10, 10, minus logarifm. Hop, 10, 2. Demek ki surat o'zgarishsiz ketyapti. Yeti bordum deyelim. Makrajda hemen gel. Logarifm 10, 7 plus logarifm 10, 5 mi? Ha. Doğru mu? Hop, bana bu mayır A'nı verir. Bu B'ni verir. Bu 1'ni verir. Peki, bana bu yana mama olup yaptı mı? Çünkü 5'i 10, bende 5'i 2 diye, bana bu 10'u 2 diye narsa var da, yine şunu o'zgartirish kerak. 1, minus a, bana bu narsa, b, qo'shilgan. Bu narsa, logarifm 10'u, 10 taqsim 2 yana qaytar 5'ni beradi mi? Ha. Bu bo'lingan narsa yana nima beradi bizga? Ayrishni beradi mi? Ha, tepadagi. 1 minus a,
B qo'shilgan logaritm 10 u 10 minus logaritm 10 u 2 degan narsa aslida bu. Ha. Bu 1 ni beradi. Bu o'rniga ham olib kelib qo'ysa yana shuni qaytarib beradi. Tushunarli? Demak, ko'paytirish vaziyati ham chiqar ekan, menga ko'paytirish kelardi-ku. Manda bo'lish variant kelmasdi unaqa vaziyat, demak men ishlamayman degan gap bo'lmaydi. Chiqadi ikkala holatda ham. Faqat ozgina erimasdan yurish kerak bunaqa misol. Tushunarli? Yaxshi, o'sha shablon hali o'zgartirish. Ko'proq bo'lish qo'llanilar ekan. Keyingi vaziyat, yana ab orqali bog'lab berishim kerak. Asos 7lik, asos 2lik boshqa maydalanmaydi va mana bu to'rni ham 2 ga o'xshatishning iloji bor, lekin bu 10 lik kasr ko'rsatkich. Mana buni maydalashtirish kerak va uni 2 asosga qilish kerak, tushunarli? Ha. Barobar. Shu narsani to'g'ridan to'g'ri logaritm xo'sh 2 ning kvadrati va 39 u 2 olsam bo'ladi, to'g'rimi? Mana 39 2 ning kelin naqala qoli. 3 mayli. Hozircha 39 2 bo'lib tursin. 39 u 2. Bu 2 ni yuksa bo'ladimi? Bo'ladi. 1 taqsim 2 bo'lib tushadi oldinga. Bu degani ichkarida logaritm 2 asosga ko'ra 392 bo'lingan 10 degan narsa aslida bu. E'tibordami? Va 1 taqsim 2 ni olib turaman bir chekka, turib turasan hozir bu. Mana 1 taqsim 2 tegmaydi, ichkariga kirdim. Mana bu 2 asosli bo'linish oldin ayirishib turganmi? Logaritm 2 392 minus logaritm 210 vaziyati aslida bu. 2 asoslik mana bu narsa, to'g'rimi? E'tibor beringlar, mana bu joyda 392 degani to'rga bo'linadi, bo'linmaydimi? Ya'ni biror bir narsaga bo'linib, ya'ni 2 ga hozir teng yarim buni 196 ga teng, to'g'rimi? Bu degani 14 ga o'xshaydi uchun. Xo'p, bu degani 2 ga bo'lsa 14, 4 karra 196 14 bo'lsa, agar 14 ning kvadrati bu degani 9 ta bor, 90 98 ga to'g'rayaptimi? Xo'p, bu degani 1 taqsim 2 ichkariga kirdi. Mana bu narsa logaritm 2 asos ko'ra 98 kere to'g'ri deyapmizmi? Ha. Qaranglar. Uni ya'ni maydalaymiz, kelmaydi. 98 kere to'g'ri. Hozir kelgan variant shuda, hozir menda. Xo'p, minus mana bu narsa 2 u 10. 2 u 10 nimaga teng hozir? Sirasi b ni olib kelib qo'yaver, yo'qdimi shu b aralashtirish misoli. Demak, mana bu muammo hozir. Barobar 1 taqsim 2. Ichkariga kirdim. Logaritm 298 qo'shilgan logaritm 204 minus b degan narsa aslida bu. 98 aslida 49 kere 2 degani mi? 49 kere 2 degan so'z ko'paytiruv degan so'z oldin qo'shib o'lib turganmi? Logaritm 2 asos ko'ra 49 kere 2 degani qo'shilgan logaritm 202 degani mi? Asos teng qo'shilyapti. Ko'paytirsan 98 beradi, tushunarli? Minus plus uzr. Mana bu to'r 2 ning kvadratimi? Kvadrat oldingi tushsa 2 2 nima beradi bizga? 1 ni beradi. Qo'shilgan 2 minus 1 bo'ladi. Tushunarlimi? Tushunarli. Xo'p, mana bu 1 ga teng-ya. Mana buni 2 ga o'xshatish iloji bor mana bu narsaga. Xo'p, 1 taqsim 2 ichkariga kirdim. Mana bu narsa 7 ning kvadratimi? Kvadrat oldingi tushdi. Logaritm 2 7 turibdi, tushunarlimi? Bu 1 ga tengmi? 1 ga qo'shaman 2 ni. 3 mi? Minus 1. Yetib bordim? Pastga tushdik, barobar. 1 taqsim 2. Xo'p, savol. Mana bu 207 ya. Bu 702, to'g'rimi? Buni joyini alishtirish, buni 1 taqsim a deganday gapdi aslida. Ya'ni buni o'rniga 1 taqsim a ni olib kelib qo'ysam bo'ladi, teskari jarayon, tushundingizmi? Tushunaman. Xo'p, nimaga unaqa deyotganligiga javob bergan bo'lsak agar, mana bir chekka yozib ketaman. Xo'p, logaritm 1 taqsim logaritm. Xo'p, 207 qoladigan bo'lsam, mana bu a ga teng, to'g'rimi? Buni bunga proporsiya qilib a ni pastga tushiradigan bo'lsa 1 taqsim a chiqadi, tushunarli? Demak, mana buni o'rniga a ni emas, 1 taqsim a, sabab alishib qolgan joylar. 1 taqsim a keldi. 2 ga ko'paygan 1 taqsim a. Xo'p, qo'shilgan 3 minus b ko'rinishda bo'ldi, tushunarli? Tushunarli. Buni ko'paytiradi. Ko'paytirsam 2 ga qisqaradimi? 1 taqsim a. 1 taqsim a. Buni ko'paytirsam mana b ga ko'paytiraman, minus b taqsim 3 2 mi? B ga ko'paytiraman, tushunarli? Endi 3 ga ko'paytiraman. Plus 3 taqsim 2 ko'rinishdagi javob bo'lgan ekan. Tushunarlimi? Qaranglar, qanaqa chiroyli narsa. Ya'ni to'g'ri ancha yuramiz, lekin ana odamni miyasini ochadigan savol, ya'ni fikrlashni oshiradigan savollar bu savollar aslida. Ich-ichiga kirib ketaverasizlar. Harakat qilish kerak, faqat shuni yasab olish kerak. Men harakat qilmayapman buni yasashga. Misolni o'zi olib boryapti yo'l bilan. Ya'ni bo'lib ko'paytirib yasab ketyapman, o'zim eng maydasiga olib kelsam, taqalib qo'yapti. Tushundingizmi?
Hop, savolim. Yaxshi yozib olamiz. Demek 96 savolga e'tibor beringlar. Bu savolimizda demek qanaqadir juda ham katta bir ildizli ko'rinish berilganda bizga va o'tiga tenglashtirilgan. Va mana bu narsani topib bering debdi. Bu narsa oldin irratsional tenglama degan mavzuga o'xshab ketadi-da, mana buni qanaqadir A degan javob chiqsin deb turardi. Mana katta ildizli misollarimiz. Va uni sistema qilib o'sha paytda ko'paytirardim. Nega ko'paytirdingiz? Mana bu payt logarifm bo'lmasdi-da. Ko'paytirgan paytimda formulani beradi qolardi. Esingizdami? Ha. Mana bu vaziyatda nima qilasan desa, bu vaziyatda hozir sizga sistemani nima qilamiz? Qo'shib yuboramiz. Qo'shadigan bo'lsak, qaranglar. Sistema qo'shsam, logarifmning asosi ikkita asos teng bo'lsa, qo'shilib tursa, ko'rsatkich nima qiladi? Ko'paytir. Yangi logarifmga o'tayapman. Logarifm asos 3 turibdi. Ko'rsatkichda mana bu kub ildizda 83 mana bu ildiz turibdi uni ham. Xo'p, qo'shilgan oddiy ildizda 2. Ko'paytirdim. Mana bu narsa hammasi ko'chiradi. Kub ildizda 243, 245 oddiy ildizda. Xo'p, plus ildiz ostida 2 turibdi joyida. Ko'paytirdim. Qo'shingiz ko'paytiradi. Qanday ko'chiradi? Hammasi bitta ildizga olsak bo'ladi. Bo'ladi, hozir menga qilishamiz. Kub ildizda mana buni ko'chiriladi 85, 83 ildizda. Minus ildiz ostida 2. Ko'paytirilgan kub ildiz ostida 245 minus ildiz ostida 2 mana ildizi bor mana. Barobar t ko'paygan a ga teng bo'lib qoladimi? Ya'ni qo'shdigimiz. Qo'shdik, o'rtasi qo'shilgan bo'ladi. Endi qaraylik. Logarifm uchasi ko'ra qo'shilgan logarifm uchasi asos. İki asos bir xil yozib oldim va ularning mana bu ko'rsatkichi ikkinchi ko'rsatkichi ko'paytirildi, e'tiborli. Bo'ldi. Savol, mana bu ikkita kub ildizda bir-biriga tengmi? Logarifm uchasi ko'ra kub ildiz bitta ildizga olsam agarmanda a plus b, a minus b formulani beradimi sizga? A ning kvadrati 83, b ning kvadrati 2 degan formulani beradimi? Ha. Ildizni qisqarib ketdi, ko'paytirib. Mana buni ham kub ildizga olsam, mana bu ham formulani beradimi sizga ikkalasi ham? Beradi. Bu degani 245 minus 2 ni beradi formulada. Barobar t qo'shilgan a. Bu degani mana bu ichkarisi 81, nimani kubi 81 desam bilmayman hali. Logarifm kub asosida ildiz ostida kubda 81 ko'paytirilgan kub ildiz ostida 243 bo'lib qoldimi? Ha. T qo'shilgan a. Bitta umumiy ildizga olsam bo'ladimi? Logarifm uchasi ko'ra umumiy ildizda kub ildizda 81 3 ning 4-tinchisi deganimi? 243 3 ning 5-tinchisi deganimi? Ha. Barobar t qo'shilgan a. Mana bu jami 9-tinchisimi? 9-chi daraja. Mana bu 3-chisi bilan ketsa nima qoladi? Ko'p qoladi. Shu ko'pchi shundan desa 6 qilib qo'ymaslik uchun bir bo'ladi. Mana bu 3ning 9-tinchisi deyapmiz-ku? 9-tinchisi. Mana bu 3 degani 1 taqsim 3 degani, to'g'rimi bilamiz? Mahraj tushib qoladi. Qisqarib kub qoladi. T plus a. Mana bu 3 bo'lsa, mana bu 3 degan javob chiqadi, to'g'rimi? 3 oldingi tushsa, bular qisqarib ketadimi? Bu degani 3 barobar t plus a. Bizga nima kerak edi? Bizga a'ni toping degan, to'g'rimi? Mana bu misol. Javob a bo'lib tursin dedim boya. Bundan kelib chiqadiki, a barobar 3 minus t degan natija chiqqan ekan. Tushuntira oldingmi? Tushunaman. Yaxshi. Xo'p, 18-chi savol. Ketma-ket. Ketma-ket. A va S ga o'xshagan holat turdi. Ya'ni A ham B ham C ham bor. Tushunarli? A va C qatnashishi kerak. 3 ta noma'lum boya bittaligini ko'rdi. 2 taligini, endi bu 3 talik holat. Sen yana murakkablashadi yani. Xo'p. Maydalash iloji bormi? Yo'q. Buning iloji bormi? Yo'q. Buning iloji bormi? Bor. Bor. Tushunarli? Ya'ni bu vaziyatda mana buni 2 ni kvadrat degani, kvadrat oldinga tushdi. Logarifm 5 u 2 barobar C. Demak, logarifm 5 u 2 barobar c taqsim 2 ga teng. Tushunarlimi? Ha. Hammasi tayyor turibman. Demak, eng maydasiga taqalgan holat. Endi buni to'g'rilash kerak. Tushunarlimi? Mana bu 3 ni turibdi joyida. Mana 3 asosiy ko'ryapsizmi? Barobar. Mana bu narsani logarifm 3 asos ko'ra hozir mana bu 3 ni 2 ni kvadrat. 3 kere 4 deymiz, to'g'rimi narsa? 3 kere 4 deymiz. Ya'ni 3 kere 4 degan payt qo'shilgan logarifm 3 u 4 degani mana bu narsa. Ha. Bu 1 ni beradi, to'g'rimi? 1. Qo'shilgan mana bu 4 ni yasashim uchun diqqat bilan eshitinglar. 4 ni yasashim uchun bu 2 ning kvadratimi? Lekin 2 ni kvadrat qilsam, mana bu 2 oldingi tushsa, 2 bilan 3 biror bir narsani beradi mana shu qatorda. Yo'g'i? Qaranglar. Bu holatda shunaqa ish qilaylikki, shunaqa ish qilaylikki.
Mana buni boshqa bir yangi asosga o'tkazib olishim kerak. Chunki mana bu biror tarafi B ishlatilmadi, C ishlatilmayapti. O'xshatolmayapti. Mana bir turdi joyida. Mana bu narsani logaritm to'g'ri emas, o'sha narsa. Xo'p, mana buni maydalashtirib 2 ni kvadrat deganim, x oldinga tushdi. Logaritm 3 u 2 bo'lib qoldi. Shunaqami? Barobar 1 qo'shilgan 2 turibdi. Mana bu narsani yangi logaritmga o'tishga majburman, chunki 3 u 2 birorta 3 u 2 ni bermayapti. Yangi misol uchun 5 asosli qilsam bo'ladi masalan? Bo'ladi. Masalan qarayman. Logaritm 5 asos ko'ra 2 taqsim logaritm 5 asos ko'ra 3. E'tibordim? Ha. Endi qaraylik. 5 asosli bor amanda. X ham bor. Bu degan C o'rniga kelishi aniq o'sha. C qatnashadi. Endi mana bu 5 u 3 muammo. 5 u 3 degani mana buni 7 sin ishlatmoqchiman endi men. Ya'ni maxraj maxraj bo'lib ketadi, qarab turinglar. Xo'p, barobar. 1 qo'shilgan 2 ichkarida mana bu logaritm 5 u 2 o'rniga C taqsim 2 ni olib kelib turaveraymi? Ha. Taqsim, pastga tushdim. Xo'p. 5 u 3 ni o'rniga nima qilamiz? Logaritm logaritm. Yangi logaritm deb 7 ga kelyapti. 7 u 3 taqsim logaritm 7 u 5. Qani? 5. Tushunarlimi? 7 u 3 bizga nima beradi? 3 u 7 turibdi-ya. U 7 u 3. U 1 taqsim deganmi? Ha. 1 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan c'imiz o'rniga c taqsim 2 turibdi. Ichkariga kirdi. Mana bu qo'shilish ichida 1 taqsim a ga teng. Mana bu narsa surat tushunarlimi? Buni maqrajiga esa ikkinchi qavatdagi maqraj mana bu asosiy kasrimiz. Pastdagisi esa 705. 705 nimaga teng? B ga tengmi? B ga teng. Tushunarlimi? Mana bu narsa qavat-qavat kasr bo'lib ketdi, qaraylik. 1 qo'shilgan mana bu narsa pastga suriladi, mana bu narsa. To'g'rimi? Ya'ni pastga surilsa 1 taqsim a bmi? Bu tepaga aylanib chiqaradimi? Demak, 2 ko'paytirilgan a b c taqsim 2 bo'lib qolar ekan. Mana bular mana pastga surildi va aylanib tepaga chiqdi. Xo'p, bu ikkini qisqarib ketsa nima qolar ekan? 1 qo'shilgan a b s degan javob qolar ekan, qaraylik. Ya'ni bo'lish o'rniga o'xshatish shakliga kelib qoldi. Bu misoldan vaqt soat bilan sekin-sekin tushunishni boshlaysiz. Faqat qayta-qayta ishlab ko'rish kerak. Tushunarli? Men balki qiyin ishlab qo'yganim. Sizlar balki oson bilan ishlab qo'yasiz, uyga borib qolasiz. Tushunarli? Endi bunaqa misol ishlamagan o'quvchi nima qiladi ertaga? Ya'ni ishlamaydi, aqli yetmayapti, nima ish qiladi? Variantda misol uchun mana bu javob turibdi. Olib kelib qo'yish kerak shu a ni, b ni, c ni o'rniga olib kelib qo'yish, a, b, c qiymatlarini va soddalashtirish kerak. Soddalashtirgan payt mana bu javob chiqsa, agar o'sha javob bo'lsa, xuddi aynidagiga o'xshab bu. Tushunarli? Tushunarli. Xo'p, qolgan savollarni ko'rmadim, chunki boyagi shakllanmas bir-biriga o'xshashtirish misollarga o'xshab ketadi. Ya'ni a ni b orqali bog'lash shunaqa misolga o'xshab ketadi. O'shaning uchun o'zingizlarga qoldi savollar. Demak, asosiy savollarni ko'rdik. Oxirigacha ishlab kelasizlar. Xudo xolasa keyingi darsga yangi mavzu boshlaymiz. Tayinlama mavzuni xudo xolasa. Darsimni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.